bugun bizlar sizlar bilan yigirma oltinchi darsimiz va bugungi darsda butstrapning ikki komponenti scroll spy va spinersni ko'rib tushunib kod yozib yanada yaxshiroq bilib olamiz dars rejasiga keladigan bo'lsak u ikki qismdan tashkil topgan bo'ladi darsimizni birinchi qismida scroll spy komponentini ko'rib chiqadigan bo'lsak darsimizning ikkinchi qismida esa spinners komponentini bilib olamiz unda kelinglar birinchi bo'lib scroll spy nima ekanligini bilib olamiz scroll spy bu kursorning joylashgan joyiga qarab navigatsiya menyudagi elementni aktiv ko'rinishga olib keluvchi butstrapning maxsus komponenti hisoblanadi demak scroll spy yordamida biz kursorni o'zgartirgan holatda navigatsion menyumizdagi elementlarni aktiv ko'rinishga olib kelishimiz mumkin quyidagi rasmda ko'rib turibsizlar hozirda biz fat blokida joylashganimiz uchun bu navigatsion menyumiza fat elementni aktiv ko'rinishga olib kelganini ko'rishimiz mumkin va biz agar scroll qilish orqali mdo blokiga keladigan bo'lsak endi bizda quyidagi ikkinchi navigatsion elementimiz aktiv ko'rinishga kelar ekan kelinglar buni kod yozib yanada yaxshiroq bilib bala olamiz quyidagi kodni ko'chirib olaman VS Code ga o'tib bu kodni o'rniga joylab va konteynerdan Margin to'pni olib tashlasak ham bo'ladi bizga kerak yo'q ikkinchi qiladigan ishimiz albatta bu scroll spyni amalda ko'rish uchun unga balandlik berishimizga to'g'ri kelar ekan demak saqlab endi esa kodni birma bir tushuntirib o'taman demak bizda bu yerda navigatsion menyu yaratilganini ko'rishimiz mumkin va navigatsion menyumizdagi elementlarimiz o'zini href atributi va qiymatiga ega ekan va hozir bizda qiymatlar fat mdo 1, 2, 3 ko'rinishiga ega ekan va agar biz quyidagi kontent qismiga o'tadigan bo'lsak bizni elementlarimizni mana ko'rishinglar mumkin fat mdo boshqacha qilib aytganda hrefda ko'rsatilgan idlar bu yerda borligini ko'rishimiz mumkin endi buni saqlab ves kodga o'tadigan bo'lsak mana hozircha bizda fet qismi aktiv ko'rinishga kelganini ko'rishimiz mumkin va endi kursorni scroll qilish orqali joyini o'zgartirayotganimizni ko'rishimiz mumkin va endigi holatda bizda mdo qismi aktiv ko'rinishga kelganini ko'rishimiz mumkin Va agar biz drop downni ochib turib endi skrol qiladigan bo'lsak mana 1 qismi aktiv ko'rinishga keldi endi esa 2 va undan so'ng 3 aktiv ko'rinishga kelganini ko'rishimiz mumkin va bu albatta scroll spy orqali amalga oshirilar ekan scroll spy spyni o'zining maxsus atributlari bor mana ko'rishiglar mumkin det b spy va shunga o'xshagan atributlarni ko'rsatish orqali veb sahifamizga scrol spini qo'shib olishimiz mumkin ekan endi esa keyingi misolni ko'rib o'tamiz va endi bu ichma ich ya'ni nested navigatsion uchun misol hisoblanar ekan mana ko'rishingiz mumkin bizda chap tarafda navbar bor va bu navbarimizni elementining ichida yana boshqa element borligini ko'rishimiz mumkin va shuning uchun ham bu nested ichma ich -me navigation menu deb ataladi endi kelinglar bu holatda scroll scrol qanday ishlashini ko'rib olamiz kodni ko'chirib olaman bu yerga o'tib konteyner qismiga joylab olamiz va albatta quyidagi stil qismini ham ko'chirib olib bu yerga o'tib stale qismini o'rniga joylaymiz va endi saqlab kodni tushuntirib o'taman bundan oldingi misolga o'xshab bizda xrflar ko'rsatilganini ko'rishimiz mumkin va endi bu yerda xreflarga mos holda kontentimiz ham borligini ko'rishimiz mumkin buni saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak mana chap tarafda hozircha item, item, bar, item bir aktivligini ko'rishimiz mumkin lekin sichqonchani tushirish orqali mana item biru bir aytim biru ikki e'tibor beringlar item bir hali ham aktiv ko'rinishda chunki uning farzandlaridan biri aktiv ko'rinishga kelgani uchun va endi aytim ikkiga o'tadigan bo'lsak aytim ikkimiz aktiv holatda va shunday va pastroq tushirdigan bo'lsak endi item uch ham aktiv holatga kelganini ko'rishimiz mumkin demak bu misol ham tushunarli bo'ldi endi esa keyin ko'radiganimiz bu ro'yxatlar guruhi uchun misol hisoblanar ekan demak biz ro'yxatlar guruhi uchun ham scroll spy qo'shish imkoniyatiga ega ekanmiz uning uchun kelinglar bu kodni ko'chirib olaman vis kodga o'tib konteyner qismiga joylab endi buni tushuntirib o'taman demak bizda mana ko'rishingiz mumkin ro'yxatlar guruhi yaratilgan va ro'yxatlar guruhidagi havolalarimiz o'zining href atributi va qiymatiga egaligini ko'rishimiz mumkin va endi xuddi shu ID ga ega bo'lgan elementlarimiz ham bu yerda yaratilganini ko'rishimiz mumkin saqlab veb sahifaga o'tib mana endi scroll qiladigan bo'lsak ko'rishimiz mumkin bu elementlarimiz aktiv ko'rinishga kelayotganini man bu misol ham tushunarli bo'ldi va albatta scrollspay haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lish uchun bustrapning sahifasiga o'tib dox components va Scroll spy sahifasidan u haqda yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lishinglar mumkin bo'ladi va endi darsimizni ikkinchi qismiga o'tamiz va ikkinchi qism bu Spinners komponenti hisoblanar ekan xo'sh spinner o'zi nima Spinner bu elementning yuklanayotganini bildirish uchun mo'ljallangan butstrapning maxsus komponenti hisoblanadi demak Spinner yordamida elementimizni loading Cereyanı daligi ya'ni yuklanayotganligini bildirib o'tishimiz mumkin ekan va u odatda quyidagicha aylanib turadigan ko'rinishga ega bo'ladi kelinglar bu kodni amalda yozib veb sahifamizda spinner yaratib olamiz demak kodni ko'chirib oldim konteyner qismiga joylab saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak mana ko'rishinglar mumkin bizda quyidagicha spinner yaratildi kelinglar birinchi navbatda kerakemas kodlarni o'chirib tashlaymiz bu style qismi kerak emas va albatta pop over qismi ham kerak emas chunki veb sahifamizda endi hech qanday pop over yo'q saqlab veb sahifaga o'tsak mana ko'rishinglar mumkin spinnerimiz hali ham ishlayotganini va bu spinner border klassini div elementimizga ko'rsatish orqali amalga oshganini ko'rishinglar mumkin bu visually hidden klassi yordamida ko'rsatilgan loading matnimiz imkoniyati cheklangan lar uchun mo'ljallangan devaslar uchun ishlatiladi va odatda bu o'sha devays yordamida foydalanuvchi uchun uçu bu matnimiz o'qib beriladi endi bu spinnerlarimizni turli xil ranglarini ko'rib o'tamiz bu kodni ko'chirib olamiz bu yerga o'tib joylab endi e'tibor beringlar spinner borderga qo'shimcha ravishda text primary secondary success va har xil klasslar ko'rsatib o'tilganini ko'rishimiz mumkin buni saqlab veb sahifaga ko'targan bo'lsak mana spinnerlarimizni turli xil rangdagi versiyalarini ko'rib turishimiz mumkin keyingisi o'sayotgan ya'ni growing spinner bu spinnerimizni boshqacha turi hisoblanadi hozir biz buni amalda ko'ramiz demak endi spinner borderni o'rniga spinner grow klass ko'rsatilganini ko'rishimiz mumkin buni saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak mana ko'rishinlar mumkin endi boshqacha dizaynga ega bo'lgan spinner ekranga chiqqanini keyingi ko'radigan misolimiz bu albatta o'lchamlari birinchi o'lchami bu kichik o'lchamga ega bo'lgan spinnerlar buning uchun biz spinner border sm yokida spinner grow sm klasslaridan foydalansak bo'ladi saqlab veb sahifaga o'tsak mana kichkina ko'rinishdagi spinnerlar ekranga chiqqanini ko'rishimiz mumkin kattaroq ko'rinishga ega bo'lgan spinnerlar yaratish uchun endi biz spinner border va spinner grow klasslariga ega bo'lgan elementimiz uchun style yordamida width va height ko'rsatish orqali uni kattaroq ko'rinishga olib kelishimiz mumkin ekan mana veb sahifaga o'tadigan bo'lsak bizni spinnerlarimiz kattaroq ko'rinishga keldi va endi keyin ko'radigan misolimiz bu tugma bilan birga ishlatish ya'ni spinnerimizni tugmani ichida ko'rsatish orqali bu tugmani bosganimizda jarayon hali ham yuklanayotganini bildirib o'tishimiz mumkin ekan kodni ko'chirib olamiz bu yerga o'tib joylab mana ko'rishinglar mumkin bizda tugma yaratilganini va endi tugmani ichida biz spinner yaratib olayotganimizni ko'rishimiz mumkin saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak mana endi tugmamiz uchun quyidagicha spinner yaratib olganimizni ko'rishimiz mumkin va albatta spinner haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lish uchun components spinners qismiga o'tib bu yerda u haqda yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi man o'ylayman spinnerlar ham tushunarli bo'ldi va uni qachon ishlatishni ham bilib oldik va darsimizni shu qismda tugatsak bo'ladi endi keyingi darsda biz butstrapning oxirgi komponentlaridan biri tosts va totpsn ko'rib tushunib kod yozib yanada yaxshiroq bo'lib olamiz